Odamlar och, lekin bu yerda u aynib qolyapti. Volodymyr Ukrainaning don inqirozini bir jumlada ifodaladi. Uning bug'doyi mamlakatda qamalda qolayotgan 20 million tonnaning bir qismi. Bu Odessa viloyati. Uning dalalarida 4000 fermer ishlaydi. Boshqa viloyatlardan ko'p. Я бы сказал даже Бу муаммолар фермерларни жуда қийин, чидаб бўлмас ҳолатга солиб қўйди. Мен 72 ёшдаман ва охирги 70 йилда бундай қийин йилни бошимдан кечирмаганман, деди у. Украина ва Россия ўртасидаги келишув Қора денгиз орқали ойга 5 миллион тонна буғдой юборилишига йўл очишига умид қилинганди. У бу ерда қола олмайди. Farmers like Volodymyr. Volodymyr kabi dehqonlar xo'jaligi uchun bu kelishuv juda muhim. U Ukraina iqtisodi hamda jahon bo'ylab millionlab odamlar omon qolishlari uchun juda muhim. Hozircha ana shu jihatlar bu kelishuv barbod bo'lishiga to'siq bo'lyapti. Vaziyat bundanda qaltis bo'la olmasa kerak. Moskva Odessa bandargohiga tegmasligini va'da qilishidan bir kun o'tib, unga qilingan hujumning mana bu videosini tarqatdi. Uning da'vosiga ko'ra, nishon harbiy kema va g'arbning quroliga to'la ombor bo'lgan. Kremlning ehtimoliy izohi bu hujum kelishuv shartlarini buzmagan. Endi esa mana bu PR yurishi. Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov Ukraina donining eng yirik iste'molchilaridan biri bo'lgan Misrdagi hamkasbi bilan uchrashdi. Rossiya Ukrainadagi bosqini sabab xalqaro g'azab va jazo choralari ichida qolar ekan, Afrika bo'ylab qo'llab-quvvatlovni qidirishga tushgan.